Assalomu alaykum. Men ismim Shohruh Mirzo. Sizlar bilan Python dasturlash tilida Telegram bot yaratish bo'yicha ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Demak, o'tgan darsda aynan start komandasini ishlatishni o'rganganmiz. Endi bugungi darsda esa boshqa kabi komandalarni ishlatishni o'rganamiz. Demak, birinchi o'rinda bizda message handler bor. Bu message handlerni ishlatishni o'rganamiz. Demak, bu nima? Message handler qanday bo'lmasin xabarlarni, yetib kelayotgan xabarlarni filtrlashga, uni qabul qilishga yordam beradi. Komandadan farqli yo'laroq. Bunda xuddi tepadagiga o'xshab ikki xil argumentlarni kirgizamiz va qaytayotgan javoblar ham xuddi tepadagida bilan bir xil. Shuning uchun men tezroq bo'lish uchun copy paste qo'yaman va tekstni ham ko'chiraman. Demak, bu yerga bizga user kerak emas. Keling ajratib olamiz. Xo'p. Text degan yozib qo'ysin. Ya'ni xo'p. Text xabar. Demak, aynan text kelishini biz ajratib olishimiz kerak. Xo'p, chatayni ham olib o'taman ekan. Xo'p. Demak, bu aynan qanday bo'lmasin yozuvli xabarlar uchun javob beradi. Shuning uchun buni yana ro'yxatdan o'tkazib qo'yishim kerak. Xo'p, tepadagi bilan ko'chiraman. Faqat bu safar xo'p text handler bo'ladi. Command handler emas, bu balki message handler. Message handlerning ichida bu safar sal boshqacharoq bo'ladi. Filtersni ishlatamiz. Ya'ni kelayotgan yozuvni u farqlay olish uchun, ya'ni kelayotgan xabarni filtrlaydi. Aynan tekstlarini, ya'ni xabarli, ya'ni yozuvli xabarlarni filtrlab, ya'ni unga text funksiyasini ishlatadi. Demak, bu yerda yana ro'yxatni o'tkazamiz. Bu safar text handlerni demak ajratib qo'yamiz. Demak, ikkita funksiyamizni ishga tushirdik va bu yerda message handlerni chaqirganmiz. Shuning uchun ishlatyapmiz aynan tekstlar yozuvlarini ko'rganda. Demak, text xabar degan yozuvni chiqaradi qachonki faqatgina bizga tekst xabarlar yetib kelganda. Demak, serverni ishga tushiramiz. Bot demak, start. Salom Shohruh Mirzo. Demak, bu aynan start uchun ishlaydi. Endi men qandaydir so'z yozaman. Demak, bu tekst xabarligini aniqlab olyapti. Kelinglar, endi shunday qilamiz. Rasmni ham farqlash uchun xuddi shu funksiyani yana men tezroq yozish uchun ko'chiraman. Bu yerga foto deyman va bu yerni aytaylik, rasm degan so'z bilan ajratib olish uchun. Endi aynan rasm kelganda, ya'ni bu ajratib menga rasm degan joyni ajratib beradi. Bu safar yana xuddi shuni ko'chiraman. Bu yerga faqat text handler emas, endi foto handler. Faqatgina bizga text emas, balki fotolarni, ya'ni rasmlarni aniqlab filtrlab berish uchun. Ya'ni farqlab turibmiz. Bu yerda dokumentatsiyasida ham juda ham ko'p lokatsiya, ovoz va hokazo turdagi xabarlarni ajratib olishga yordam beradi. Yana buni ko'chiraman. Bu yerga endi text handler emas, balki foto handlerni qo'yamiz. Demak, bizda qo'shimcha asosiy kelayotgan narsalarimiz, asosiy 3 ta funksiyamiz bor. Xo'p, meni shu konsolim yaxshi ishlamayapti. Shuning uchun qaytadan buni o'chirib Python bot updater start Qoling. Menimcha bu yerda qaydadir xatolik ketdi. Qaus. Xo'p, yana qaytadan tushiramiz. Serverimiz ishlayapti. Botga kiramiz, start bosamiz. Salom Shohruh Mirzo. Hop, demak, startimiz ishlayapti va tekst yozib beraman. Tekstimga xabar qaytyapti. Endi men bunga rasm yuborib beraman. Rasmni shunchaki forward qilaman tezroq bo'lish uchun. Rasm, ya'ni kelayotgan kontentni farqlay olyapti. Bugungi darsimiz asosan shulardan iborat edi. Rahmat, e'tiboringiz uchun sog' bo'linglar.